Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan mazali somsalar tayyorlaymiz. Somsalarimiz ikki xil usulda bo'ladi. Somsalarni xamiri birda sizlarga ko'rsatib bergan edim. Moza xamiridan tayyorlayman. Juda ham mazali, xamirlari kumur-kumur bo'lib chiqadigan somsalar bo'ladi. Kichkina tukkanman. Yana ikkinchi usuli ham bor. Uni ham shu retsept ulab yuboraman. Retseptni oxirigacha ko'rsanglar, o'rganib olasizlar. Qiymasini tayyorlab olamiz. Birinchi qiymasini o'zingizlarning xohishingizga qarab, kam-ko'pini o'zingizlar belgilab olasizlar. Xamiringlar qancha bo'lsa, shunga loyiq qilib hamma masalliqlarni ishlatasizlar. Men unaqa ko'p qilmayapman, chunki ikki xil somsa qilayotganim uchun bittasini mol go'shtidan, bittasini tovuq go'shtidan qilaman. Bunisi mol go'shti, kartoshka, piyoz qo'shganman. Yana o'zingizlar xohlagan qiyminglarni ishlatsanglar bo'ladi. Menga hammasini shunaqa mayda to'rab olish yoqadi, chunki somsaning ichida hammasini mayda to'rasanglar narsalaringlarni mazali bo'ladi. Endi ozgina yog' qo'shyapman, murch sepamiz. Maydalangan zira soldim, tabga ko'ra tuz solib yaxshilab aralashtiramiz. Mana bu birda sizlarga ko'rsatib bergan moza xamirim tayyor. Mana xolodilnikdan olib qo'ygan edim pastiga. Har doim moza xamirini eritganingizda pastida eritib olinglar. 5-6 soat oldin olib qo'yasizlarmi? Tashqarida eritmanglar, tashqarida eritsanglar, erib g'alati bo'lib qoladi. Mana shunaqa kesib olib, dumaloq qilib oldim. Mana shuning uchun mana unsiz yoyaman. Agar sizlar tashqarida buni eritadigan bo'lsanglar, un bilan yoyishinglarga to'g'ri keladi. Chunki sariyolari erib, yopishqoq bo'lib qoladi. Un kerak bo'ladi. Mana men unsiz shundoq tez to'kib tashlayapman. Yaxshilab yopinglar. Chunki bu xamir ochilib ketishi oson. Sariyog'i, margarini ko'p bo'lgani uchun, lekin zo'r ochilib beradi. Tez o'zingizlar xohlagancha to'kib tashlaysizlar. O'zimizga qilayotganim uchun har xil to'kib tashladim. Mana shunaqa moza xamiridan tayyor qilib qo'ysanglar, xohlagan paytinglar, vaqtinglar kam bo'lib qolgan payt shunaqa somsachalar tayyor pishirib tashlaysizlar-da. Xamir qilib ham o'tirmaysizlar. Mana shunaqa moza xamiridan yoki o'sha qat chiqadigan somsani xamiridan ko'p qilib xolodilnikka qo'yib qo'yaman. 1 oy bemalol maza qilib ishlataman. Chunki bir xillari vaqtinglar bo'lmaydi ovqat qilishga, boshqaga. Shunda xamiringlarni olasizlar. Xohlagan qiyminglarni qilib somsalar pishirib olasizlar. Ishinglar oson bo'ladi. Mana hammasini shunaqa to'kib olasizlar. Keyin somsalarni men ko'pincha ustiga tuxum surmayman. Chunki tuxum surmasanglar, xamiringlar qat kumur bo'lib chiqadi. Tuxum sursanglar ustiga sal yumshoqroq bo'ladi, lekin men bir xillarini chetiga tuxum surib, sedini surib oldim. Nimaga? Endi chiroyliroq bo'lishi uchun. Endi pishirib olsa ham bo'ladi. 190-200 gradusda 45 minutda pishib chiqadi. Mana pishib chiqdi. Idishlarimizga ham so'rasak bo'ladi. Mana teylari unaqa kuyib ketmagan yoki ichidagi suvlari oqib ketmagan. Shuning uchun tegini yaxshilab yopinglar dedim. Yopsanglar tegini unaqa qorayib ketmaydi-da. Teylari ham yaxshi chiroyli bo'lib chiqadi. Mana tayyor bo'ldi. Ko'rinishlari. Men oddiy to'kib tashladim. Endi o'zingizlarning xohishingizga qarab to'kasizlar-da.
Men sizlarga hozir ko'rsataman ichlarini. Issiq edi hozir. Shuning uchun ushlashga noqulayroq bo'ldi. Mana ustilari ko'mir bo'ladi. Mana tuxum surmasanglar, mana shunaqa bo'ladi. Ko'mir bo'ladi. Agar tuxum sursanglar, sal yumshoqroq bo'ladi. Juda ham mazali bo'ladi. Endi ikkinchi somsamizga o'tamiz. Bu mana ikkinchi somsam ko'rinishi juda ham oddiy. Buni ham oddiy to'kkanman. Faqat ichini boshqacha qilamiz. Buni ustiga tuxum surganman, shuning uchun qip-qizil bo'lib chiqqan. Lekin sal yumshoqroq bo'ladi qat-qatga qaraganda, lekin bu ham mazali bo'ladi. Qani bo'lmasam boshladik. Idishimizga tovuq filesidan kubik qilib mayda qilib to'g'rab olganman. Piyoz, sir, paprika, murch, rayhon, tapga ko'ra tuz, rayhonni quritilgani, ya'ni maydalangan zira soldim. 1 qoshiq yog' soldim. Yaxshilab aralashtiramiz. Xamiringlar nechta bo'lsa, shunga qarab qiymanglarni tayyorlab olasizlar. Menda unaqa ko'p emas. Hammasidan birinchi somsamdan ham ozgina qildim, undan ham ozgina. Shuning uchun shunga moslab qiymamni ham tayyorlab oldim. Mana endi xamirlarimizni yoyib olamiz. Men ikkita xamir yoyib, shunaqa ustma-ust qilib, shunaqa tugib oldim. O'zingizlar xohlagancha tugib olsanglar bo'ladi. Lekin sir solsanglar, bu xamirda somsanglar zo'r bo'ladi, sochniy bo'lib chiqadi. Mana ko'rasizlar, xamiri bemalol yoyilib beradi. Menga shunisi yoqadi, shu xamiri ham mazali. Moza xamiri uyda tayyorlaganinglar menimcha yaxshiroq. Ko'chadan olgandan ko'ra uydagi tayyorlangan moza xamir menga rosali yoqadi. Endi ustiga tuxum surib chiqamiz. Menda faqat tuxumni sarig'i, bitta qoshiqda sut sovordim, aralashtirib ustiga surib chiqamiz. Bu somsani ustiga tuxum surdim. Sizlarga farqini ko'rsatish uchun birinchi qilganim unaqa qizarib ketmaydi-yu, lekin ko'mir bo'ladi. Bu qizarib chiqadi. Bu xamir ham yomon bo'lmaydi-yu, faqat usti sal yumshoqroq bo'ladi birinchisiga qaraganda. Chunki har doim tuxum sursanglar baribir farqi bilinadi. Tuxum surganinglar bilan surmaganinglarni, chunki surilmagan xamir har doim, tuxum surilmagan xamir har doim ko'mir bo'lib chiqadi. Mana endi ustilariga sedanini solib, uni ham 190 gradusda 45 minutda pishirib olamiz. Mana tayyor bo'ldi. Endi likopchalarga solib chiqsak ham bo'ladi. Bu somsalar ham juda ham mazali bo'ladi, chunki buning ichida siri bor. Sir bilan tovuq juda ham zo'r chiqishadi. Menga rosali yoqadi. Mana bu ko'rinishi. Aytganimdek, o'zingizlar xohlagancha tugib pishirsanglar bo'ladi. Hozirlarga buni ham ichlarini ko'rsataman. Juda ham mazali bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Sizlarga yoqadi degan umiddaman.
yana bir narsa, sizlarga retseptlarim yoqayotgan bo'lsa, yaqinlaringlar bilan bo'lishinglar hammamizga savob bo'ladi. Yanada ko'paysak, konkurslar yana qilamiz inshaalloh. Yana bir narsani eslatib o'taman. Like va kommentariylarni ayamanglar. Bundan-da zo'r-zo'r retseptlar kutib qolinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolaman.